Yo soy Pablo Emilio Escobar Gaviria. Da pa faktu gapradigan bo'lsa, senator. Senator. Krasavchik. Krasavchik senator orqasidan Yakuza ko'tarildi, senator orqasidan Aslan Boy ko'tarildi, senator orqasidan Ricky ko'tarildi, senator orqasidan tam Shosto ko'tarildi, senator orqasidan Omar ko'tarilindi. Senator orqasidan Daxoy ko'tarilindi. Senator generator jalab, har kuni stream qiladi. 500 mingta o'zbek tilida stream qilib, auditoriya yig'di. 500 mingta. O'zi uchun yig'di, O'zbekiston uchun yig'madi. O'zbekistonda tudasida no, po сути, muvaffaqiyatini aytaman. Nima, 500 mingta yig'di, malajet. Zo'r 500 mingta auditoriya zo'r ko'tarildi tam. Pul tam tudasida hamma narsani cho'tki qo'yotdi. Zo'r hayotini kechiryapti, muvaffaqiyatga erishdi o'zini hayotida. Zo'r, krasavchik. Online kotdi, malades tam, reklamalar hamma narsasi cho'tki tam. O'zi zo'r hayot yashayapti, krasavchik. Malades. O'ziga agar gapiradigan bo'lsa, chiqsa, po факту gapiradigan bo'lsa. Po сути, kim bo'lishini qat'iy nazar. Po сути, po факту gapiradigan bo'lsa shunaqa. Aslan bu. Krasavchik, bir yildi tam. Energy tam, diyor ki, billa shkatitsi qilib, mehnat qilib, bu narsa oldindan plan bor edi, qaruvchi, birlik ko'tarilish, billa organizatsiya qilish, turnirlarga chiqish, tuda-suda qilish. Sekin asuslat qilishyapti, ko'tarildi, cho'tki, katta komanda ishlayapti orqasidan, mehnat qilishyapti, turnirlar o'tkazishyapti, boshqa narsa qilishyapti tam, SMM tam, reklamalar olishyapti tam, cho'tki, proyektlar qilishyapti misol uchun, zo'r podnimat qilishyapti. Опять же o'zligini komandasi uchun o'zligi kap qilib yashashadi, o'zligi maza qilib yashashadi, zo'r pul topishyapti, kap qilib yurishibdi. Zaslujinni o'zi mehnat qilyapti, mehnatiga yarasha rezultatini oldi. Yakuza, Shohruz harakat qildi, TikTokli, shortsli, shortslari 3-4 rekomendatsiyalarga mirovoy o'rislarni to'pladi, boshqa narsani to'pladi. Reklamalar unda ham tam boshqa UC servislar boshqa narsalar pulini qo'yotdi, maza qo'yotdi. Yashayotgan bo'lsa, kap qilib o'zini hayotini yashayotdi, qaruvchi. Tushuntirib bera olaman. U yoqda ham zo'r qurulida tam nima yesa yeb ichib yuribdi misol uchun. Itakchi boshqa streamerlar ham. Bu O'zbekistonning aloqasi yo'q. Tushuntirib bera olaman. O'zbekistonning aloqasi yo'q, qo'yotgan bo'lsa o'zi uchun qo'yotdi. Qo'yotgan bo'lsa o'zining kelajagi uchun qo'yotdi. Kelajagini obezpechit qo'yotdi. Ertaga o'zi kayf qilib yashaydi, oilasi bilan maza qilib yashaydi. Nima yegisi kelsa sotib oladi, nima kiygisi kelsa kiyadi, nima mashina mingisi kelsa minadi. Apaji, o'zi uchun birinchi o'rinda, avvalambor pul uchun. Tushuntirib bera oldimi? Hamma takshi. Tushuntirib bera oldimi? O'zbekiston uchun degan narsani chetki surib qo'ylar, yig'ishtirlar, munaqa deyman, ha? Tushuntirib bera oldimi? Menga prosta alam qilayotgan narsa o'zimizni bilan padasha qilib radni o'p kelgan bolalar bilan. O'zbekistonni sotding degan gap alam qilyapti. Menga eng katta ayblov bunaqa. Hech qachon O'zbekistonni hech qachon sotmayman men, hech qachon. Men bu ayb, shu ayblovga ularni gapirgan gapi, qo'yayotgan posti, haterlarning gapi menga vobshe ne interesda. Menga alam qilayotgan joyi o'zimizni radnoylar, o'zimiz bilan birga padesha qilib kelayotgan odamlar arzimagan bitta narsani deb bez fakt bitta odamni gapiga kirib mani sotqinga chiqarayotgan gapi obidni o'ylayapti, xolos. Qolganiga qo'tag'imni qo'yganman hammasiga. Prosta mana oldimda padasha qiladigan sizlar, xolos. Men bu hayotda как бы mani yonimda turib padasha qiladigan boshqa qiladigan streamer yo blogger narsalar yo'q bular odamlar. Mani padasha qiladigan faqat sizlar. Agar sizlardan ham shu gapni eshitsam, muje ya prosta quruq tuhmat bo'xtonlar qilishyapti har tarafdan. Maqsad shu senatorni sindirish, sizlarga yomon ko'rsatish. Hammasi birgalikda, hammasini tili bir, hammasi bitta joyda, hammasi bitta. Qachon bir ko'rganmiz-da menda bir daligi O'zbekiston uchun nito ish qilganimiz shu paytgacha.
O'zbekistonni yuzini yerga qaratgan joyim, boshqa joyim yo'q hech qayerda. Men birovni yomon demayman, meni padasha qilinglar yo boshqa qilinglar demayman, lekin prosta meni O'zbekistonni sotding, O'zbekistonni sotqini, unaqa narsalar bilan ayblamanglar hech qachon. Topik O'zbekiston. Qo'y. Yo'dada izgamma vishlimi bilatman. Eshitdilaring bir-birini naq gina bit qilishi jalab. Bo'ldi, hamma u uni o'zini muvaffaqati, buni o'zini muvaffaqati bo'ldi, o'zini yo'lingda qo'yib yuborlar. Ya bu sitqilaring bir-birini. Gina bit qurmasdan jalab. Har doim konflikt, har doim konflikt, har doim napriženie desalar, naqoy kere. Men misol uchun o'zimni o'zim zo'r ko'rsatib, o'zimni minenamni talqavat qilayotganim yo'q, yasa pravdu, chistimni olib qaraydigan bo'lsa, po faktu rassudit qiladigan bo'lsa, shunaqa. Uni ham kasaki bor, buni ham kasaki bor, uni ham muvaffaqiyati bor, buni ham muvaffaqiyati bor. No, ikkalasi chiqib turib bir-birini gina bit qo'yadi. Apaji boyiydi, chiqlar endi O'zbekiston uchun. Turib g'ibatxona ochoqlar, g'ibatxona YouTube'ni ochoqlar, endi g'ibat qilib o'tirlar. Salla qo'yotgan ish pasuti shunaqa ish bo'ldi. Boshqa narsa ko'rmayapman. Bir-biringni ginabit qilib, auditoriyani bir-biringga tam natravit qilib. Zo'r salla, desalla bo'ldi, zo'rsa zo'r. Biznes bo'lib qoldilar. Desalla podpischi yig'ib jalab. Zo'r bo'lib ketdilar, qanaqadir bo'lib. Bosar tusaringni bilmayapsizlar. Uspokoyitsa qillar. Endi dunyo sallani atrofingda aylanmaydi. Xudo berdi, Xudo qaytib tortib oladi. Icho kim bo'lasan? Ertaga Dahuya gap gapirib qo'ygansan, hamma haqida, qarochi. Icho ko'chaga chiqishing bor. Ertaga ikkala tarafga ham tegishli. Ko'chaga chiqishing bor. Streamingda kimdir nimadir rekord turib, na bu dushiga olib qo'ygani bor. Icho ko'chada tutib oldi. Nima bo'ladi? Ani bolaga o'xshagan, prankerga o'xshagan uvillisanlarga. Kechiringlar, men uni himoqchimas edim, o'zini samti dedilar, qarochi. Narsa menga kerak emas, prosto karoch kontent edi, bu kelishib olingan edi, mana shunaqa deysanlar ham, po faktu shunaqa deysanlar, 100%. Tushuntirib bera oldimi? Qisib, muvaffaqiyatga erishdilaring, darshi kep bo'ldi, e'tibor berma, bitta taraf to'xtasin, aqlli bo'ldi, razumli bo'ldi, naxuy. Gapirsa gapirgan gapiraveradi har doim. Ikkala tarafga ham tegishli bu narsa. Na bu dushi bu narsani yechish maqsadi salla yo'q bo'lasanlar ertaga. Bu narsa shunaqa. Bugun bor, ertaga yo'q. Bugun sen zo'rsan, bazaroni olsanda biznes 1 million 500 000 200 000 300 000 podpischiging bor. Zo'rsan ertaga hech kimsan garo. Ertaga boshqasi keladi. Ertaga lekin boshqasi kelayotgan odam kimni ko'ryapti? Salani ko'ryapti. Icho qaraqtar bo'yotdi O'zbekiston uchun do'stlar. Biz yaxshilik qo'yamiz, biz zo'r ish qo'yamiz, nima zo'r ish qo'ysan naxudalar. Nima ertaga ko'tarilayotgan bola nima o'yotdi sanlardan naxu. Bir-birini so'kib, bir-birini unijat qilib, bir-birini ana haqorat qilib, cho'rni piar qilib, xayb qilib, mana shunaqa narsalar o'rganyapti naxudalar, pasuti. Icho o'tdi faxrlanadigan narsa yo. Nimadan faxrlanyapsizlar? Bu yerda faxrlanadigan narsa yo'q. Aqllingni ko'rsatganlaring, yediningni ko'rsatganlaring, bir-biring bilan kelishib, chotki bo'lib qolganlaring, birlashib, tudda-sudda proyektni qilib, katpolojini, minenalaring bormi? So'ka bir-biringni unishtajat qilib, unijat qilib, haqorat qilib emas, deydi-ku o'tirib, razumli fikr almashib qo'ylaring. U narsani odamni o'tirsin, deb analiz qilsin bo'ldi. Ko'rayotgan shu auditoriyalaring, ko'rimni analiz qilsin, qarochi. Ikkala tarafining fikrini eshitib turib, o'ziga nimadir chastini olib turib, qarochi, fikrlash doirasi yaxshi tarafga o'zgarsin. Qarochi, nimadir istoriya ertaga u ham legenda bo'lsin, ertaga nimadir istoriya tvorit qilsin, kak polojini. Ertaga hamma faxrlansin, qarochi. Tushuntirib bera oldimi? Ani tak ji qayoqda, qarochi, jalab. Xaypashoriklarni naqqo, vaspitat qo'ysalarmi? Ertaga chiqib bular vaspitat qotgan bolalar ham, bular vaspitat qotgan bolalar ham, boshqa vaspitatsiya bo'tgan bolalar ham chiqib bir-birini so'kadimi ertaga? Ushamiz Alloh O'zbekiston uchun qilgan harakatlari bir-birini haqorat qilib, bir-birini ginabit qiladimi?
Zor. Agar shunaqa plan bo'ladigan bo'lsa, zo'r ketyapsizlar, maqsadlaringiz yo'lida to'g'ri ketyapsizlar. Agar maqsad shunaqa bo'ladigan bo'lsa, hammasini to'g'ri qo'yasizlar. No, yo, maqsad unaqa emas. Biz, короче, как положено, короче, O'zbekiston uchun harakat qilamiz, O'zbekiston nomini taratmoqchimiz, короче, auditoriyaga foydamizni tegsin, короче, nimadir o'rgatib ketaylik, короче, o'zimizdan keyin deydigan bo'lsalar, qiyotgan ishlaring bilan gapirotgan gaplaring to'g'ri kelmaydi unda. Pa faktu. Tushuntirib bera oldimmi? Bu taraf ham, u taraf ham, umuman community ham xafa bo'lmasin. Tushuntirib bera oldimmi? O'sha zajibal narxu, skvordilaring narxu. Qachon g'irrima, konflikt narxu yo'lab, konflikt narxu yo'lab, konflikt narxu yo'lab. Urush, so'k buni onasidan, u uni onasidan so'kkan, bu buni buni us. Короче, haqorat qilib tashlagan, bu buni haqorat qilib tashlagan. Ey prikoli. Hech qaysi hayotda ko'rishmaydi. Podborda turib oladi deb bir nimalarni bir-biriga bisnet qilib o'tiradi. Bir-biriga tushuntirib o'tiradi. Rastakoy smelyi misa, hammaga tegishli. Rastakoy, короче, pizdatiymisan, короче, durs-durs gapirsam, zo'r uverimmisan, короче, chaqir. Hayotda chaqirib ol, bir-biringni hayotda ko'rishib ol. Hayotda ko'rishib ol, gaplashib ol, muloqot qilib ol. Nima xalaqit qilyapti? Ko'rishib olishga, gap-so'zda chiqib olishga, mirnidan kelishib olishga, shunaqa zo'r uverinni ko'cha bo'lsalaring, shunaqa joylar baltat qilishlaringni ko'chaga o'xshaysanlar. Bizdagi butun O'zbekistonga qaraydigan qanaqadir seriozni avtoritetga o'xshab gapirasizlar, deb gapirayotganlaringda, короче. Ko'rishib ol. Kimi minam O'zbekiston desan? Ko'rishib ol, gaplashib ol, muloqot qil ol. Kim haqida gapirdi, kim nima dedi? Absurdat qil ol. Nimaga bu narsa publishni bo'yapti? Nimaga bu narsa publishni chiqilib, publishni publikaga o'ynalyapti? Misol uchun, pasuti. Publikaga o'ynalyapti. Nasamti deli? Auditoriya uchun ishkal bo'yaptimi, kelishib olganmisizlar? Dogovor bo'lmi, qanaqadir tegida dogovor bo'lmi, qanaqadir obshi kelishuv bo'lmi, hech kim bilmaydi-ku. Bo'lsa aytib qo'ylar, uchun chiqarib bo'lar. Biz o'z tanishimiz, garoch. No, lekin unaqa dogovor bo'lmagan bo'lsa, haqiqatdan bir-biringga nimadir imoyat qiladigan bo'lsalaringlar ko'rishib ol. Nima xalaqit qilyapti? Kim xalaqit qilyapti? Ikkala tarafga ham. Bu yana bitta faktor. Tushuntirib bera oldimmi? Auditoriyaga keladigan bo'lsa, auditoriya. Birinchi streamerlar. Auditoriya ahmoq emas. Auditoriya bu pasuti insonlar, senga o'xshagan. Bitta farqi senda necha mingtadir podpishchik bordir. Icho nahuy. Seni odam qotgan, короче, o'sha auditoriya bo'ladi. Hammaga tegishli. Sen odam qotgan ham, sen yo'tgan pul ham, короче, hamma narsa. Nima reklama qotgan bo'lsa, o'sha auditoriya ko'ryapti, o'sha auditoriya o'sha reklama endigi narsani sotyapti, tovarni sotyapti, o'sha tovarni sotyotgani uchun o'sha kompaniya senga pul beryapti, sen o'shani hisobi yaxshilashyapsan. Bo'ldi. Shunaqa bo'ladigan bo'lsa, aziz auditoriya, yozgina hurmat bildirlaring. Azgina hurmat qillaring, auditoriya ham misol uchun orasida yosh bolalar kategoriyalari bordi o'rta ham, yosh bolalar maktabdan keladi ham, o'rta yoshda ishlayotgan ham, universitet shunga o'xshaganlar, sal yosh kattaroqlar bordi misol uchun. Konflikt ko'rgani, konflikt to'g'ri, misol azatash tutasida qizuv me'yori bor, o'jalab. Misol uchun orasida balki nahuma maktabdan keldim, men ishdan keldim, men boshqa joydan keldim, hozir kirib, takoy sal bo'lsa ham chalg'iyman hayotda bo'yotgan ta'm nimadirlardan, короче, sal bo'lsa ham nimadir olaman deb kiryapti-da, короче, bu yerda nahoy. Faqat nahoy unishtashini, faqat nahoy bir-birini haqorat, bir-birini unizit qilish, nahoy. Gnev, cho'san, злость, jahl, gnidali narsalar, shu narsalarni olyapti-da, yana demash. Mash negativni energiya bilan to'lib ertaga ishiga, maktabga boshlanarsa, o'sha narsani rasprostranet qilyapti, короче. Negativni emotsiyani. Icho O'zbekiston uchun hammasi malatsi.
Malatsi, krasavchi. O'zbekiston uchun agar shunaqa bo'ladigan bo'lsa, malatsi, zo'r. Zo'r. Qotdaq nahuzalar. Aqlliligalar. Yuzlamachilik qilmalaringni, mundoqa qilib berasmislik qillaring, qotgan ishlaringni, mundoq annan his qillaring, bitta taraf to'xtasin. Mundoq, qaroch, qaysi taraf to'xtasa, eng to'g'ri ish qilgan odam shu bo'ladi, qaroch. Men aytaman. Qaysi taraf, qaroch, to'xtab bo'ldi, qaroch. Qottaqimni qo'ydim, nahoy nima deyotgan bo'lsa ham, qottaqimni qo'ydim. Nima desa tursin, nahoy, turib, qaroch. Dvigitsa qilib ketgan bu yog'i, qaroch, shu chotki bo'ladi. Shu chotki bo'ladi. Zo'r bo'ladi, qaroch. Mana shunaqa gnidalik qilib, qaroch. Bo'xkovlar, bo'xkovlar nahoy, bo'xkovlarlik bilan shug'ullanmasalar, bo'xkovlar bo'lib olasanlar. Bo'xkovlarligingcha qolasanlar, qaroch. Tushuntirib bera oldimi? YouTube-laringga ham nahoy bo'xkovlar deb qo'yib yuboringlar, nahoy, hamjalar. Vohimalik nahoy, jalar, nikla qo'yib olmanglar. Bo'xkovlar deb qo'ylaring. Tushuntirib bera oldimi? Mana odam kirganda jalar, mana maroqli dam olib ketsin, nimadir o'rganib ketsin, nimadir qanaqadir informatsiya olib ketsin. Chiq stream tugagandan keyin sen shu narsalaring palesni bo'lsa hayotiga nimadir yengillik olib kirsin, nimadir o'rgansin, bola ham, inson ham rivojlansin. Mana shunaqa aspektlarni o'ylab ko'rmaganmisan hech? Miyalaringga kelib ko'rmaganmi mana bir chekkasiga? Mundo hech bo'lmaganmi unaqidi? Savol bu. Streamerlarga hammasiga tegishli, hammasiga. Senator Aslan bo'lmas, hammasiga tegishli. Nafaqat streamerlarga, hamma bloggerlarga talqovat qotgan mana o'ylab ko'rganmi hamma? Yo faqat bo'ldi, qaroch. Men ko'tarilib oldim bo'ldi, qaroch. Polni auditoriyani napralyutska manna. Napralyut polni ustu, qaroch. Faqat reklama, faqat soqqanmi qilaman, naqoy. Addachaga qo'ttaqimni qo'ydim, naqoy. Auditoriyaga bir sin foydam tegmasa ham, qaroch. Ili mana shunaqami maqsad, ili mana shunaqami niyat. Pouchatsi tak bo'ldi-da. Endi auditoriyaga. Auditoriya ahmoq emas. Auditoriya biladi. Misol uchun sani ko'radi, uni ko'radi, boshqasini ko'radi, dedim. No, xulosa chiqasa oladi. Qo'yamas auditoriya. Qo'yamas, sal streamerlar qo'ydi bo'ylayapti auditoriya. Naturijala bu. Men naqa desam ketdi, naqa men naqa desam ketdi, bor shunaqalari ham. No, vasam no, chastom no, odam ikki taraf ko'rib, baribir qaroch o'ziga kerakli analizini chiqazib ola oladi. Tushuntirib bera oldimi? Sala lekin daxuya gapirib tashlab o'zlaringni qaroch lichnostingni terasi qo'ysinlar, o'zlaringni naxojalab obro'laringni to'kib tashlavsinlar naxo. Ko'chada rasmga tushganda, okijon, terasini cholyapti, shu fanatizman naxo deb uradi. Ijodingizga qo'ttaqim qotgan ishingga qo'ttaqim deydi. Pasuti shunaqa. Pasuti shunaqa, berayotgan narsalaringiz uddatda shunga olib keladi. Bilmayman, qaroch, bu narsa gapirilishi kerak edi. Gapirildi ham, gapiriladi ham nahoy jalab. Hatto jalab ikki frontga ikkalasi bo'lim olgan bo'ldi, qaroch, bir-birini ginabit qilib yotibdi nahoy jalab. Qo'y bo'lmaylar odamlar, insonlar. Maktabda o'qiysizlar, 14 yoshmisizlar, 15 yoshmisizlar, 25, 35 yoshmisizlar. Qo'y bo'lmaylar. Qo'ylik qotma, paddeshchi qilmaylar. Gapim kimga galasabat qilgan yoki nima qilib qo'ygan emas. Umumiy. Yig'ishtirish kerak bu gnidstvani nahoy jalar. Uf. Senator X emas nahoy. Kim mana shunaqa ishlik qotgan bo'lsa hammasi nahoy X. Hammasi X nahoy jalar. Hammasi X nahoy jalar. Hammasi O'zbekistonning nomini sotyapti, pouchaytsi. Buni xot keldi, buni gnidstva bilan shug'ullanmoqchi keldi. Butun nahoy jalar. Kim buni paddeshga qo'yotganlar ham nahoy. Tushuntirib bera oldimi nahoy? Gnidalar jalab. Odam bo'llar, eng avvalo moro content tudesude chorni piar tudes. Odam bo'llar, odam ham bo'llar, inson ham bo'llar. Buni gnidaga aylanib ketyapsizlar jalab. Odam qiyofasidan chiqib ketyapsizlar nahoy.
Nafrat jala ko'rgan odam naqa faxr emas, nafrat his qiladi naqa xo'jalar. Nima O'zbekiston uchun deysanlar unda? Nafrat his qiladi odamlar uji. Charchadi bo'ldi odamlar naqa. Zo'r o'yin o'yinchisalar, ikkala o'yin ham bibinodi, igroksalar naqa. Bazaru nol naqa xo'jalar. Samneni yo'q, qarochi. O'yinlaring o'yinchimizlar, o'yiningni qil bo'ldi. Zo'r kontentingni ishla. Kıçı kıl, sokkayını kıl, uzayını germaninge şu otu sokkı hammeyini. Osman'ın uçup getip kome yaptı ne kucalab? Uzbekistan'ın faydası yıkırıp getip kome yaptı tam ne madır? Maktabla kuruluşu ki, yetimlerine bakış ki, kindal geldi ki yukarı veriş ki. Uzbekistan'ın VVP'sini kotarış ki, ne madır? Zavutlu tüdüsü de garu ki, ekonomikanı rövajlantırış ki tam. Turizmi rövajlantırış ki. Unakın arsalı yok. O'zingni karmoningga kiryapti hamma narsa. O'zingni karmoningga kiryaptimi O'zbekiston uchun degan narsani chetga surib qo'ylaring. Bu 1, 2, xudo haqqi o'yinda ani PUBG'da turib olib, xudo haqqi ikkala o'yinda ham xato bor, ikkala o'yinda ham yeb qo'yyapsan, xudo haqqi, ikkala o'yinda ham yeb qo'yyapsan, xudo haqqi olib tashla, dinni aralashtirma, dinni vobshe aralashtirmalaring bu temaga. O'zlaringga prinsip qo'yolaring bu narsani. Xudoni umuman aralashtirmalaring bu temaga. O'zlaringni boqlaringga osilib yotgan. Ishontirish uchun bir-biringni, bir-birini dakazat qilish uchun xudoni o'rtaga qo'shib yashayapti. O'zingni gapingga o'zing atvichat qila olmaysan. Karuchi mana gapim shu. Tushuntirib bera oldimmi? Ikkala taraf ham, ikkala tarafga ham yon bosish emas bu. Bu yerda sutini уже analiz qilib tushundinglar. Nima temani, как положено, sizlar bilan razumni fikrlab ko'rmoqchi bo'lganim, ya'ni boshqa tarafini, situatsiyani ko'rishingizga chaqiryapman. Tushuntirib bera oldimmi? Bosh tarafiga ham qaranglar bu narsani, situatsiyani. Faqat konflikt ekan, tuda-tuda deb auditoriya sizlarga tegishli karuchi. Konflikte geldim, kele taraf ama dip ki turmayla karoç. Bunda öyle yaparsın mı? Uzayla analizem hep görüyle. O zaman bu adı situasyon karoç. Bu uzay, nasıl mı dedeli? Kelesi ne mi kutu bu kadar? Kele oynayam çiçek hasarlı değil. Şuna kadar değil. Pa faktu organ ile de, ayıp kelesi de bu zapravdu tapit klişe organ ile. Fanatiklik mi? Zombi masalayı doğru mu? Xudo bergan ong bor, idrok bor, fikrlash doira bor. O'shani ishlatish kerak azgina. Yo nima sizlarga qaysidir streamer yoki qaysidir blogger xudomi? Nima desa to'g'ri bo'lib ketish kerakmi? Menga prosta alam qilayotgan narsa o'zimizni bilan padisha qilib radni o'p kelgan bolalar bilan. O'zbekistonni sotding degan gap alam qilyapti. Menga eng katta ayblov bunaqa hech qachon O'zbekistonni hech qachon sotmayman men hech qachon. Men bu ayb, shu ayblov, ularda gapirgan gapi, qo'yayotgan posti, haterlarning gapi menga vobshe ne interesda. Menga alam qilayotgan joyi o'zimizni, radnoylar o'zimiz bilan birga padesha qilib kelayotgan odamlar arzimagan bitta narsani deb bez fakt bitta odamni gapiga kirib, meni sotqinga chiqarayotgan gapi obidno bo'lyapti, xolos. Qolganiga qo'tag'imni qo'yganman hammasiga. Prosta mana oldimda padesha qiladigan sizlar xolos. Men bu hayotda как бы mani yonimda turib padesha qiladigan boshqa qiladigan streamer yo blogger narsalar yo'q bunlar odamlar. Mani padesha qiladigan faqat sizlar. Agar sizlardan ham shu gapni eshitsam uje. Ya prosta quruq tuhmat bo'xtonlar qilishyapti har tarafdan. Maqsad shu senatorni sindirish, sizlarga yomon ko'rsatish. Hammasi birgalikda, hammasini tili bir, hammasi bitta joyda, hammasi bitta.
Qachon bir ko'rganmizda menda bir daligi O'zbekiston uchun ito ish qilganimi shu paytgacha. O'zbekistonni yuzini yerga qaratgan joyim, boshqa joyim yo'q hech qatti. Ben birovni yomon demayman, mani padasha qilinglar yo boshqa qilinglar demayman, lekin prosta mani O'zbekistonni sotding, O'zbekistonni sotqini, unaqa narsalar bilan ayblamanglar hech qachon. Mayli meni tomosha qilmanglar, padasha qilmanglar. Ayblamanglar prosta. Ben sizlarni